Oyi, to'y boshlayvering. Siz aytgan qizga uylanaman. Voy, dadasi, to'y harakatini tezroq boshlaydi. Xayr endi bo'ydoqlik, xayr endi tor ko'cha, xayr endi oy chiqqani o'sha qizcha bor ko'cha. Xayr endi bo'ydoqlik, xayr endi tor ko'cha, xayr endi oy chiqqani o'sha qizcha bor ko'cha. Oradan o'tdi yillar, ayrasliga sar bo'ldim. Xayr endi bo'ydoqligay, bitta qizga yor bo'ldim. Xayr bedor kechalar, alam yutim qanchalar. Xayr endi bo'ydoqligay, yuragimda kuychalar. Xayr endi bo'ydoqlik, yuragimda kuychalar. Sevmagan edi sizni hech bir bandasi bizcha. Xayr endi kuydirgiyey, kuldirguchi bor qizcha. Uylanish qanday mazza, qir atirlar lolalik, kapalak quvib yurgan ey, xayr senga bolalik. Qadam bosmayman endi o'sha tanish ko'chaga, bor mehrimni beraman onam topgan qizchaga. Xayr endi bo'ydoqlik, xayr endi tor ko'cha, tunda itlar quvlagan o'sha qizcha bor ko'cha. Tunda itlar quvlagan o'sha qizcha bor ko'cha. Kamron endi bo'ldi bas, hammasidan qutulding. Onang topgan qizchaga mana endi tutilding. Labi gilos, ko'zi charas, kulgulari soy qizlar. Mendan rozi bo'ling siz, go'zallikka boy qizlar. Xayr endi bo'ydoqlik, xayr endi tor ko'cha, xayr endi oy chiqqanay o'sha qizcha bor ko'cha. Xayr endi bo'ydoqlik, xayr endi tor ko'cha, tunda itlar quvlagan o'sha qizcha bor ko'cha. Tunda itlar quvlagan ey, o'sha qizcha bor ko'cha. Madina, senda bir gapim bor edi. Qanaqa gap? Doim gaplarimni hazilga yo'yasan. Men uydagilarimni jo'natmoqchi edim sovchilikka. E, Hamid, biz do'stmiz-ku. Hazillashyapsanmi? E, bo'pti. To'y boshlayvering. Siz aytgan qizga uylanaman. Voy.